Kelayotgan joyimgacha ko'rsatishim shart emas bo'ldi. Xullas kalom, keldim mana BTSga. Kechagi qo'ygan iPhone'imizni, hozir iPhone mana 4G'mizni, xullas, mana shu holatdaligi kecha qo'yildi. Ko'pchilik norozichilik qildida, anavi men birinchi telefon qiluvdim, туда сюда, xullas, va hokazo. Sardor telefon purish Instagramga kuzatuvchilar, bu telefonimizni Marg'ilonda, o'zi namanganlik ekan, Marg'ilonda, hozir Marg'ilonda istiqomat qilar ekanmi, bilmayman. Ну, так что oldi shu telefonni 150 000 so'mga, baraka bo'ldi. Подписка bo'lgan ekanmi, hozir tekshiramiz ham unisini. Xo'p, mana, брат, telefoningiz shu joyi shunaqa zaryadga tushadi. Mana BTS oldin. Hozir xodimga kirib, shuni sizga registratsiya qilib beraman. Ko'pi BTS qanaqa pochta bo'ladi deganlar uchun. BTS oddiy, tezda yetib boradi, iloji boricha, yo'lda uxlab qolmasa borishadi. Mana shu telefonni BTSdan hozir chiqaramiz.